Xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining navbatdagi sessiyasi o'tkazildi. Unda Toshkent shahrining ijtimoiy-iqtisodiy hayotiga oid masalalar muhokama qilindi. Dastlabki masala ta'lim to'g'risidagi qonunning Toshkent shahridagi ijrosini o'rganish natijalari bo'ldi. Mazkur masala Oliy Majlis Senatining Fan, ta'lim va sog'liqni saqlash masalalari qo'mitasi bilan hamkorlikda ko'rib chiqildi. Shuningdek, xalq murojaatlari bilan ishlash va muammolarni bartaraf etish masalalari bo'yicha ham muhokamalar bo'lib o'tdi. Tafsilotlar Gulnora Qoraboyeva lavhasida. Ma'lumot berilgandek, respublikamizda 10800 ta maktab bor. Ularning 316-tasi Toshkent shahrida joylashgan. Poytaxtimizdagi maktablarda 450 mingdan ortiq bola o'qiydi. Bu esa maktablar sig'imiga nisbatan ko'proq o'quvchi o'qishini ko'rsatmoqda. Hammamiz ham maktablarda o'qiganmiz. Birinchi koeffitsient 2-chi smenaga o'tdi degani keskin sifatni pasaydi degan. Chunki 2-chi smena, 3-chi smena bo'lib ketadigan bo'lsa, hali o'qituvchi dars berish, demasi ham bolalarga e'tibor ham tezroq tugatinglar, narigi smena kelyapti, bilamiz. O'zimiz ham shunaqa sharoitda o'qiganmiz, to'g'risi. Lekin mana shu masalalar moddiy texnika bazasiga keskin e'tiborni qaratishdi. Toshkent shahrida ham talab etyapti. Ta'lim sifati Toshkent shahrida 45-60% ni tashkil qilyapti. Bu nima degani? Boringki 60% deganimizda ham 10tadan 4tasini sinfda qoldirish kerak degan. Deputatlarning ta'kidlashicha, maktablarda o'quv xonalarining yetishmasligi, jihozlarning eskirgani, sport maydonchalari yo'qligi ham bolalar ta'lim sifatiga ta'sir etmoqda. 65-chi maktab bilan 147 ga borgan bo'lsangiz, sport maydonchalari yo'q. 65 ga masalan biz deputatlik 2 million pulimizni ajratib, hozir inshoot qurilyapti. Lekin 147-chi maktabga bu bizning imkoniyati yo'q. Chunki maktab hududini sport maktabga olib qo'yilgan. Yo'q, endi hudud yo'q joyi, endi uni to'g'richuni u xalq ta'limiga bog'liq masala emas. Qosimaga prosta oldingi variantni ko'rib, nimaga o'tib ketgan? Kim qo'l qo'ygan? O'zi maktab hududi o'tib ketish kerak. Endi u ko'proq hokimiyatga savoldi. U maktab hududi u hech kimga o'tishi mumkin emas. Hech kim o'rganish qila olmaydi. U sport maktabiga o'tgani u ham maktab. Uni hozir men undan-undansam xato bo'lib qolishi mumkin. Uni bir o'rganib, foydalini kiritamiz. Shundan so'ng deputatlar O'zbekiston Respublikasi prezidentining Toshkent shahridagi xalq qabulxonasining 2021-yil birinchi choragi davomidagi murojaatlar bilan ishlash holati ko'rib chiqildi. 115 mingdan ortiq muammo aniqlangan. Mana shu hozirgi kungacha. Bu muammolardan 52% bugungi kunda hal qilindi. Qolgani bo'yicha ba'zi birlari respublika idoralariga taalluqli bo'lgan ularga chiqarilgan, shahar miqyosidagi shaharda qolganlari tumanlarda jarayonda ular bo'yicha tegishli ishlar olib borilyapti. Navbatdagi masala 21-25 may kunlari poytaxtimizda o'tkaziladigan Toshkent shahar yoshlarining 5 tashabbus harakatini qo'llab-quvvatlash va uning doirasidagi tadbirlarni yuqori saviyada tashkil etish masalasi bo'ldi. 57 xil tanlov o'tadi loyihalar. Loyiha doirasida 250 nafardan ortiq yoshlar rag'batlantirilishi, turli ta'lim grantlari, turli stipendiyalar, turli demak o'sha kontrakt to'lovlari, turli loyihalarni prizovoy fondlari bilan yo'nalishlari bo'yicha rag'batlantirilish ko'zda tutilgan. Sessiya davomida Toshkent shahrida temir daftar, yoshlar daftari asosida amalga oshirilayotgan ishlar, 2021-yilning birinchi choragida aholi bandligi masalasi hamda poytaxtda qurilish va obodonlashtirish ishlari natijalari ham muhokama qilindi. Gulnora Qoraboyeva, Ulug'bek Ulug'murodov, yoshlar.